Bizda o'g'lim bilan zo'r yangilik bor. Biz uy qurilishini boshladik, xudo xohlasa nasib qilsa. O'g'limning proyekti asosida uy qurishni boshladik. O'sha proyektingni aytib ber, qanaqa bo'ladi uyimiz? Bizning uyimiz 3 etajdan iborat bo'ladi. Bu tarafda uzun xonalar, katta uy bo'ladi. Keyin bu tarafga bo'ladi. Yana ikki tarafdan bu tarafga qurilgan bo'ladi. Boyagi aytganday bunday. Keyin bu tarafga ikki tarafdan garaj quramiz. 4 ta. 4 ta garaj? Nega buncha 4 ta? Uchimizga mashin, yana sizga ham garaj quramiz. Keyinchi? Keyin 3 etaj quramiz, ichlarini oq qilamiz. Nega faqat oq rangda? Oq rang yoqadi menga. Chiroyli bo'lib turadi, o'ja. Yorug' bo'lib turadi. Yana oq aboy, oq gilamlar, yorug' svetlar. Bu Hasan oq narsalar rasm qilib tashlaydi-ku. O'ja katta bo'ladi-ku. Katta bo'lganda rasm qilmaydimi? Yo'q. Bolalari-chi? Bolalar aqlli bo'ladi, o'ja. Aql o'rgatadi. Aqlli bo'ladi. O'zlarini aqli yo'q-ku, bolalar aqllidan bo'ladi. Bo'ldimi? Yo'q. Boshqa narsalar qo'shmaymiz? 3-etaj 3-pastda hamma unday kafelar qo'yamiz pastga. Katta joy qo'yamiz. Men kafelda yurolmayman qarisam. Toyib ketaman. Yo'q, o'ja zinalar bor-ku. Tepaga 3-etaj tushadigan. Boshqacha kafelda ustidan narsa qo'yamiz, gilamlar, qizil gilam. O'ja shu qo'yamiz, keyin tashqariga havoni tomosha qiladigan skameyka qo'yamiz, siz o'tirib tomosha qilasiz. Keyin oldiga unaqa qo'yadi-ku, chorpiya. Shuni qo'yamiz, keyin unaqa ekamiz. Nima edi sizga? Shu rayhon yoqadi-ku. Shuni ekamiz, keyin tomimiz ustiga har ehtimolga qarshi unaqa nima deydi? Quyosh batareykasi. Shunaqa qo'yamiz. Svetimiz o'chmaydi, o'sha payti. Malades bolam, zo'r g'oya. Hasan Husanni alohida chiqara olmaymizmi? Yo'q, o'ja, hammamiz birga yashaymiz, o'ja. Bizning uyimiz mana yerda tayyor. Mana shu yerda tayyor uyimiz. Har kuni eslayman, o'ja. Har kunimi? Qayta o'zgartirish kirityapsanmi? Zo'r narsalar. Unaqa yilga qarshi kelaveradi-ku dunyoga yangi ixtirolar. Shularni ham qo'shaman. Endi xudo xohlasa uni qurib bo'lsak, sizlarga obzor qilamiz uyimizni chiroyli qilib qurib bo'lganimizdan keyin 4 ta garaj mashinalari bilan birga, rayhonlari bilan birga obzor qilamiz. Xudo xohlasa kutinglar.